Jo'rabek aka, o'tiring, o'tiring. Zaboni shirin. E, qayerda ko'rdim bu qizni? Go'zalsan, bevafo, dillarga bor. Ha, nimadir заказ berasizmi? Yo, sherigim kelsin hozir. Yo'q, restoranda emas. Yaqindagina ko'rdim-ku. Qayerda edi? Ne qoshingni o'chiryapsan? Qayerga deb so'rayapman. Chilonzorga. E, bunaqa qiz taksi qilmaydi-ku. Esla, O'tkir, esla. Qayerda ko'ruvding? Massajga sizmi? Ha, men. Hozir moy olib keling. Yo'q, e, bunaqa qiz nima qiladi massajda? Yaqinda ko'ruvdim. Dillarga bor holatlar bo'lsin. Esladim, kutubxonada ko'ruvdim bu qizni. Baxtimni topdim. Nima qilib bo'lsa ham mana shu qizga uylanaman. Charchamadingizmi, O'tkir aka? Yomon charchadim lekin to'y bilan. Mana ularni ham qolaverdi. Hozir moy olib keling, bir chiqib. Yixti! Yinalan kursi massajda ko'rgan ekanman-ku. Shabshabi to'yona, kelin domod yagona. Ey shabshabi.